Yomg'ir, yomg'ir yog'sin, siz yomg'irni yoqtirasiz. Yomg'ir bo'lib sizni quchgim kelganini bilmaysiz. Yomg'ir bo'lib sizni quchgim kelganini bilmaysiz. Shu birinchi sortli qamishlarimiz yaxshi, zo'r, tekis, chiroyli, to'q bo'ladi mana. Buni bu bo'yra mahsuloti qamishdan tayyorlanadi. Tunkani tagidan qo'yilgani. Mana shu qo'yilgani mana 5 yil bo'ldi. Kamida 20-30 yil turaveradigan narsada bu. To'qilishi mana. Bu issiq, yozda issiqni o'tkazmaydi, qishda tunkani tellashdan saqlaydi. Tunka tellamaydi qishda. Rakka o'zi chirimaydigan narsa mana kamida 20-30 yil turadigan narsada bular. Issiqni ham o'tkazmaydi yozda, qishda tellamaydi. Keyin anaqalari ham bor. Ochiq tunkasi qo'yiladi va toklarga salqin qilgan. Bu ham zo'r salqin beradi. Bu ham 5 yil, 10 yil turaveradigan narsa kamida. Eng kamida 5 yil turadi. Ham deb qo'ysa ham bo'ladi, deb qo'ysa ham bo'laveradi. Eshik derazalarga ham foydasi yaxshi. Issiqni o'tkazmaydi. Eshik deraza yog'och bo'lsa yoldimaydi. Bu salqin mana qo'yilgan narsani normal salqin beradi.